Tomdagi o'zboshimchalikka barham berilmoqda. Qurilish va uy-joy kommunal xo'jaligi sohasida nazorat qilish inspeksiyasi xodimlari tomonidan poytaxtning Yashnobod tumani Mirzo Ulug'bek ko'chasida joylashgan ko'p qavatli uylarning birida qonunbuzarlik holati fosh etildi. Aniqlanishicha, mulkdor tomonidan uyning tom qismida o'zboshimchalik bilan yengil turdagi noqonuniy qurilmalar barpo etilayotganligi aniqlandi. Ma'lumki, tom qismiga o'zboshimchalik bilan qurilish ishlarini amalga oshirish binoga ortiqcha yuklama yuklaydi. Uyning seysmik barqarorligini keskin pasaytiradi. Mazkur ko'p qavatli uyning tom qismida mulkdor tomonidan o'zboshimchalik bilan temir ustunlar yordamida noqonuniy qurilish ishlari amalga oshirilayotganligi aniqlanib, inspeksiya mutaxassislari tomonidan joyida mazkur holatni bartaraf etish yuzasidan 15 kunlik majburiy ko'rsatma berildi. Mulkdor tomonidan mazkur ko'rsatmani ijrosi shu zahoti boshlandi. 15 kun muddatda bartaraf etilmagan taqdirda mulkdorga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 159-moddasi 3-qismi bilan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, jarima qo'llanilishi hamda majburiy tartibda mazkur holatni buzdirish bo'yicha sudlarga taqdim etilishini ma'lum qilamiz. Yana bir bor eslatib o'tamiz, ko'p qavatli uyning tom qismi bu ushbu uyda yashovchi mulkdorlarning umumiy mulki hisoblanadi. O'zboshimchalik bilan shaxsiy manfaatlar yo'lida tom qismida qurilish qilish qonun bilan qat'iyan taqiqlanadi.